Detailing 4.9 da bugun Gentra mashinasi. Bunga biz to'liq ximchistка xizmatlarini qilib beramiz. Ko'rib turganinglardek hamma detallarni sochib olganmiz. Emillarigacha yuvib beramiz. Patologlarni katushka qilmasdan zavod holiga qaytarib beramiz, xudo xohlasa. Detallarini hammasini tozalab yuvib, qirilgan joylarni kraska qilib beramiz. Sidinalarni ochib, relislarigacha yuvamiz. Gilamlarini ham tozalab yuvib, joyiga qaytarib yig'ib beramiz, xudo xohlasa. Kuzatib boringlar. Xudo vositasizni qo'yib boramiz.